Yurtimizda yana qish nafasi. Bu galgi qish avvalgi yillardan ancha sovuq bo'ldi. Odatda fevral oyining 3-yarmida yengil qor yog'ib o'tardi. Ammo bu darajada sovuq harorat kuzatilmasdi. Xo'sh, sovuq ob-havo yana qancha davom etadi? Navbatdagi lavhada javob olamiz. Mana o'sha kutilgan va ogohlantirilgan tahlikali sovuq kunlar. Tevarak atrof oppoq qorga burkandi. Harorat odatdagidan-da sovuq. Tahlikali deganimiz sababini bilasiz. Kurtak yozgan va hatto qiyg'os gullagan daraxtlar qor ostida qoldi. Mutaxassislarning aytishicha, Markaziy Osiyoning deyarli barcha mintaqalarida hosilni yo'qotish sezilarli bo'lishi mumkin. Xususan bodom hosilining 55-60%, allaqachon gullab yashnagan o'rik navlarining 70-80%, o'rikning hali gullamagan boshqa navlari 30-35%, olxo'ri hosilining 35-40% xavf ostida. Meteorologlar bunday harorat oxirgi 6 yil ichida kuzatilmaganini ma'lum qilishdi. Sovuq harorat esa mamlakatimiz hududida yana 2-3 kun saqlanishi kutilmoqda. 26-28 fevral va 1 mart kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Harorat 26 fevralda kechasi 15-20 daraja sovuq, kunduzi 8 daraja sovuq, 27 fevralda kechasi 5-10 daraja sovuq, kunduz kuni 3 daraja sovuq, 2 daraja iliqni, 1 mart kuni kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduz kuni esa 10-15 daraja iliqni tashkil etadi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi, ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Respublikamizning qolgan viloyatlarida ham havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechalari 3-8 daraja sovuq, kunduz kunlari bo'lsa 5-10 daraja iliqni tashkil etadi. Haroratning keskin sovishi yo'llarda ham birmuncha qiyinchiliklarni yuzaga keltirdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi zarurat bo'lmasa, Qamchiq dovoni orqali o'tadigan safarga chiqmaslikni tavsiya etmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi barcha yo'l harakati ishtirokchilariga murojaat bilan chiqib, muzlama yo'llarda ehtiyot choralarini ko'rishga chaqirgan. 25 fevraldan boshlab esa gaz zapravkalarining ish vaqtiga yana vaqtincha cheklovlar o'rnatildi. Bu haqda hudud gaz ta'minot ma'lum qildi. Xabarda aytilishicha, gaz to'ldirish ishlari ertalabki soat 5:00 dan kechki 15:00 ga qadar amalga oshiriladi.